8 mart bayrami yaqinlashyapti. Hozir biz gruppamiz bilan mana shu har kim o'zini onasiga telefon qilib, yaxshi ko'rishini aytadi. Demak, birinchi kimdan boshlaymiz? Feruzadan boshlaymiz. Feruza. Alo. Alo, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Najon, sizni yaxshi ko'raman. Sizni yaxshi ko'raman. Yig'lama. Anajon, olmishmi? Ha, kim? Ruxshona? Ruxshona? Man shu ma'ni budan ketaman, rahmat. Najon, dashman kapamas. Mashina nag'zmayman. Hamnajon, mayli, bat telefon. Assalomu alaykum, Najon, yaxshimisiz? Man sizni yaxshi ko'raman, Najon. Ko'raman. Ko'p aytolmayman, lekin sizni yaxshi ko'raman, Najon. Rahmat, Najon. Onajon, man sizni yaxshi ko'raman. Alo. Assalomu alaykum, ona, yaxshimisiz? Ona, sizni yaxshi ko'raman, ona. Hocam, hammadan yaxshi ko'raman, bilasan. Bayramingiz bilan. Tamam. Tamam, hayırlı bilan, rahmat, rahmat. Alo. Alo. Ona, Ha, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ona, man sizni yaxshi ko'raman. Rahmat, men ham seni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' umr bergin. Rahmat. Men sen bilan faxrlanaman. Rahmat. Mana o'z umidlarimni ro'yobga chiqarib, yaxshi ishlarda ishlab yurishdan nasib qilsin. Rahmat, ona. Yaxshimisiz? Sizga bitta gapim bor edi. Sizni yaxshi ko'raman, onajon. Doimo sog' salomat bo'ling, boshimizda. Doimo sog' salomat. Tinch. Tinch, yaxshi ko'raman sizni, onajon. Keyin telefon qilaman. Mana shu nag'magina. Rahmat, rahmat. Yoki biz bayramda yo'dan Tengo ko'rsatuvchini. Assalomu alaykum, onajon, yaxshimisiz? Man sizni yaxshi ko'raman, bayramlaringiz muborak bo'lsin, baxtimizga sog' bo'ling. Aha, rahmat. Kayfiyating a'lo. Ha, keyin telefon qilaman. Ana, man sizni yaxshi ko'raman. Bayramlaringiz muborak bo'lsin. Mayli, sog' bo'ling. Nani, bitta gap aytay. Man sizni yaxshi ko'raman. Bayramlaringiz muborak bo'lsin, kelayotgan. Rahmat. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alo. Men sizni yaxshi ko'raman. Boringizga shukur. Rahmat. Doim baxtingizga sog' bo'ling. Mayli, xayr aka. Onajonim. Yaxshi, rahmat. O'zingiz sizga bir gap aytaman. Men sizni chin yuragimdan yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling. Dunyo turguncha turing, onajonim. Mana shu meni qizimdan nana dasturxon sog' salomat bo'ling. Nanajon, bir gapim bor edi. Men sizni yaxshi ko'raman. Baxtingizga sog' bo'ling. Rahmat, sizlar ham sog' bo'linglar bacham. Kelayotgan bayramingiz bilan. Rahmat qizim, o'zingni ham. Nana, assalomu alaykum. Nana, mana shu meni Nazli bilan. Mayli, bir